4-oktyabr O'zbekiston tarixidagi eng qora kunlardan biri hisoblanadi. Bundan 83 yil muqaddam 1938-yil 4-oktyabr sanasida SSR Olii sudi Ҳарбий коллегиясининг сайёр йиғилишида Ўзбекистоннинг асл фарзандларига халқ душмани сифатида ҳукм ўқилган. Шу куни ўзбек халқининг асл фидоилари бўлмиш Абдулла Қодирий, Абдулҳамид Сулаймон Чўлпон, Абдурауф Фитрат, Ғози Олим Юнусов, Қаюм Рамазон, Отажон Ҳошимов, Мажид Қодиров, Зиё Саидов, Худойберган Девонов ва яна бир қанча шахслар отувга ҳукм этилган. Улар ҳукм чиқарилган кунинг ўзидаёқ отиб ташланган. Уларнинг ҳукми ижро этилган жой бугун Тошкент телеминораси жойлашган ҳудудда бўлган. Ҳарбий коллегия октябрь ойининг охиригача жами 500 дан ортиқ ўзбекистонлик сиёсий маҳбус устидан ҳукм чиқарган. Умуман олганда, 1930-1956-йилларда СССР бўйлаб 20 миллион киши гулагга ташланган. Улардан 2 миллиони нобут бўлган. Абдулла Қодирий, машҳур шоир ва ёзувчи, драматург ва публицист. Ўзбек адабиётида роман жанрининг асосчиси ҳисобланади. Қодирийнинг асарлари ўзбек халқи ҳаётига бағишланган. Абдулла Қодирий, Жўлқунбой, 1894-йил Тошкентда бадавлат савдогар оиласида туғилган. Yoshlik va o'smirlik yillaridagi muhit savdogarlar, boylar va kambag'al dehqonlar, iqtidorli hunarmandlar, doimiy muhtojlikda kun kechiruvchi kasblar va yersiz dehqonlardan iborat bo'lgan. Ushbu mehnatkash odamlar dunyosi, shuningdek, shahar ziyolilari bo'lajak yozuvchi shakllanishida muhim o'rin tutdi. O'zining ilk nashr etilgan asarlarida Xotinboz 1915-yilda yozilgan va Baxtsiz kuyov 1915-yilda yozilgan hikoyalarida eski o'zbek turmushining chizgilari hajviyona ifodalangan. Yozuvchining inqilobdan avvalgi asarlarida jadidchilik ta'siri sezilardi. Sovet davrida Abdulla Qodiriy va Brusov nomidagi Moskva adabiy kurslarida o'qiydi. So'ngra 1925-1926-yillar Toshkentda Mushtum O'zbek hajviy jurnalida ishlaydi. U yerda kitobxonning katta muvaffaqiyatga sazovor bo'lgan ijodkorning hajviy hikoyalari va felatonlari chop etilardi. Qodirning roman va qissalari O'tgan kunlar, Mehrobdan chayon, shuningdek, jamoaviy ijodi Obid ketmon qissasi 19. asr Toshkentlik va Qo'qonlik o'zbeklar hayotiga bag'ishlangan. O'tgan kunlar romani katta shuhrat qozongan. Barcha ziyolilar ushbu kitobni o'qishga intilgan va hatto savodsiz kishilar uni tinglash uchun guruh bo'lib to'planishgan. Ko'plab o'zbek oilalarida romanning Otabek va Kumush qahramonlarining ismlari paydo bo'la boshlagan. Абдулла Қодирий қатоғон қилинган. 1937-йилнинг 31-декабрида халқ душмани сифатида ҳибсга олинади. Бунга ҳасадгўй қаламкаш ҳаскилари, яъни қаламкаш ҳамкасабалари қўл уришган. 1938-йилнинг 4-октябр куни ёзувчи отиб ташланган. Ўлимидан сўнг оқланган. Тошкентдаги Хўжа Аламбардор, яъни Камолон қабристонига дафн этилган. Абдулла Қодирийнинг ўлимидан сўнг кимнинг қўлида Ўтган кунлар романини кўришса, ўшаларни қамашган. 1957-йилга келибгина маърифатпарвар адиб Абдулла Қодирий расман оқланган.
Mana hurmatli obunachilar, shuning bilan bugungi videomiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Albatta, bizni qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun, bizni kuzatib turganingiz uchun, bizni videolarimizga like bosib, bizni qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun biz sizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Agarda kanalimizda mehmonlar bo'lsa, sizlarni ham kanalimizni kuzatib borishga taklif qilib qolamiz. Albatta, videolarimiz va kanalimiz ommalashgan sayin bu bizga qo'shimcha kuch va qo'shimcha mas'uliyat yuklaydi. Mas'uliyatimiz ortib borgani sayin biz sizlarga kundan kunga, oydan oyga, yildan yilga bundanda yaxshiroq maqolalarni, tarixiy voqealarni va bir-biridan qiziq audio kitoblarni yetkazib berishga harakat qilamiz. Bizni kuzatib boring, biz bilan birga bo'ling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.